Shu joyda ko'p savollar bor. Mana shu suhbatni hozirga aytadigan suhbatimni o'sha savollariga umumiy ma'noda bir yetarli javob sifatida aytishga harakat qilmoqchiman. Sababi bu savollarni ko'p berilgani uchun javob bersak yana berilayotgani uchun bu mavzuga qaytmaslik ma'nosida bir kichikroq ilmiy suhbatni hozir gapirmoqchiman. Inshaalloh buni kesib balki aynan o'shanaqangi savollarga javob sifatida qo'yishlikka harakat qilamiz. Bu qanday savol? Masalan, Sodiq Samarqandiyni eshitsa bo'ladimi? Abdulloh Zufarni eshitsak bo'ladimi? Abdulloh Domlani eshitsak bo'ladimi? Mahmud Abdulmo'minni eshitsak bo'ladimi? Degan savollar. Bu savollarda har doim savol berayotgan taraf ning nima maqsadda berayotganligidan ko'ra savolning nisbiyligi biroz noqulaylik tug'diradi. Savol nisbiy. Ya'ni bir odamdan ya'ni suhbatini eshitsak bo'ladimi degan savolga ha yoki yo'q bilan javob berib bo'lmaydi. Eshitsak bo'ladi desangiz ham aks ta'sir qilib ketishi mumkin. Eshitsangiz bo'lmaydi desangiz, undan keyin ertaga yana bittasi chiqib, uni ham savoli yana o'rtada qolaverishi mumkin. Bunga keskin haqiqiy ma'noda yetarli javob qanday bo'ladi? Ilmiy, shariat nuqtai nazaridan musulmonlar kimni eshitsa bo'ladi-yu, kimni eshitsa bo'lmaydi degan masalani tarix mobaynida yechimini hal qilib kelishgan. Buni suhbatlarimizda ba'zi joylarda ba'zi jihatlarini gapirib o'tdik. Bugun o'shani to'liqroq aytmoqchimiz. Nabiy sallallohu alayhi va sallam risolat da'vosi bilan, ya'ni payg'ambarlik rutbasi bilan kelgan paytlarida payg'ambar alayhi salotu vassalomga iymon keltirgan odamlar Nabiy sallallohu alayhi va sallamning sodiqul masduq ekanliklarini ko'rgan bilgan odamlar edi. Ya'ni payg'ambar alayhi salotu vassalom hali vahiy kelmasdan oldin ham hayotlarida, umrlarida biror marta yolg'on gapirmagan zot edilar. Buni tarixda risolat kelmasdan oldingi hayotlarda ko'rsatishgan. Masalan, Ka'bani yangi qurish davri, Nabiy sallallohu alayhi va sallam o'sha paytlarda 25 atrofida bo'lganlar, yoshlari. Ka'bani Makka hali mushriklar, hali payg'ambarlik yo'q, fitrat davri. Qaytadan qurishlik maslahatini qilishadi. Va bu uchun Makka-i Mukarramada zino aralashmagan, qimor aralashmagan pul bilan qurishlikka maslahat qilishadi va pulni yig'ishib Ka'bani qurishganda o'sha xatim degan joyiga pul yetmay qoladi. Bundan ulamolar aytadiki, o'sha davrda zinoning, qimorning tarqaganligi, odamlar ichida keng ekanligiga dalil shu. Bitta binoni oxiriga yetkazishga pul yetmaydi ya'ni. Zino shu darajada tarqalgan, qimor shu darajada odamlar ichida keng yoyilgan payt. Va 12 ta qabila bor, Qurayshning 12 ta urug'i bor. Ka'bai Muazzamani qurishlikka hamma qabila urug'lardan hissa qo'shsa-da, lekin Ka'badagi Hajarul Aswadni o'rniga qo'yish masalasi bu juda katta masala. Hajarul Aswadni biz qo'yganmiz degan tarixda qolish ilinjidagi gap hamma qabilani men qo'yaman degan da'voga olib keladi. Ana shu da'voda janjal bo'lgan, hattoki 12 ta qabila bir-birlariga qarshi qilichga osilishi boshlashgan. Biz qo'yamiz, biz haqlimiz, biz qo'yamiz, biz haqlimiz deb. Shunda oralaridan bir aqlli, farosatli odam aytadiki, qo'yinglar bunaqa janjalni, kelinglar hammamiz kelishamiz. Mana shu darvozadan kim birinchi bo'lib kirib kelsa, o'sha qo'yadi, deyishadi. Shunda hamma rozi bo'ladi bu gapga. Qarab tursa, Nabiy sallallohu alayhi va sallam kirib keladilar eshikdan. Va qabilaning egalarining barchasi rozi bo'ladi. Muhammadul Amin, ishonchli Muhammad. Qurayshning Hoshimiy qabilasidan. Haqiqatda obro'si, nasabi, o'zining jamiyat orasida tutgan o'rni Hajarul Aswadni Ka'baga qo'yishlikka haqli inson. Va shu gap u kishiga taklif qilinganda Nabiy sallallohu alayhi vasallam muborak to'nlarini yechib, Hajarul Aswadni to'nni ustiga qo'yib, hamma qabiladan bittadan odam chaqiradilar. Har bitta odam 12 tomondan ushlab Hajarul Aswadni oborib payg'ambar alayhissalom Ka'baga uni qo'yadilar. Mana shu bilan butun qabilalarning orasidagi nizoni oldini oladilar. Bu o'sha farosat
Nabiy sallallohu alayhi vasallamga hali risolat kelmasdan oldin u kishiga berilgan farosat ilmidan biri. Men nimaga buni keltiryapman? U zotning yolg'on gapirganlarini johiliyat paytida ham hech kim guvohlik bera olmaydi. Hamma rostgo'y degan. Keyin payg'ambarlik keldi. U zotga ergashgan odamlar iymoni uchun juda qattiq imtihonga uchradi. Va bu imtihondan haqiqiy ma'noda o'tishdi. Va sahobalar Nabiy sallallohu alayhi vasallamga mutlaq yolg'on gapirmaslik bahosini oldi. Tarixda islom ummati sahobalarni bil ittifoq islom ummatining ahli sunna jamoasi ishonchli odamlar deydi. Sahobalarning gaplarini birisiniki quvvatli, ikkinchisi quvvatsiz bo'lishi mumkin, lekin hargiz birorta sahoba yolg'on gapirishligi tarixda ko'rilmagan, isbotlanmagan. Keyin payg'ambar alayhissalotu vasallam dunyodan o'tganlaridan so'ng Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhuning davrlari din ma'nosida ummatga o'rnak bo'ldi. Keyin Hazrati Umarning davrlari, keyin Hazrati Usmonning davrlarida fitna boshlandi. Hazrati Umar bir kuni aytganlarki, Huzayfatul Yamoniyga fitna haqida menga hadis aytib ber deganlarida, fitna haqida o'sha devor eshik sindiriladi deb Hazrati Umarning qatl qilinishliklariga ishora qilganlar. Hazrati Umar vafot topganlarida u kishiga nisbatan o'sha Abu Lu'lu'a suiqasd uyushtirgandan keyin fitna eshigi ochilib ketgan. Hazrati Usmonning eshiklariga, uylariga 500 ta odam kelib Misrdan. Misrda joylashib olgan o'sha siyosiy fikrlar bilan muammolarni gapirib, islom ummatini boshiga balo yog'dirgan toifalarni ilk oyoq tovushlari o'shandan boshlangan. Hazrati Usmonni ham qatl qilishgan. 80 dan oshgan qori, oqsoqol ummatning xalifasini qatl qilishgan. Ana o'shandan keyin Imom Muslim o'zlarining sahih to'plamlarida bu rivoyatlarni keltirib aytadilarki, nima uchun biz hadis to'playotganda san'atga e'tibor beryapmiz degan savolga javob berish mobaynida shularni misolini keltirganlar. Ibn Sirindan qilingan rivoyat bor. Ibn Sirindan aytadilarki, as-sanadu minad-din. San'at dindandir. Unzuru amman ta'khuduna dinakum. Endi sizlar dininglarni kimdan olayotganinglarga qaranglar degan gap. Buni Imom Muslim nima uchun keltirgan? Biz din mavzularida kimdan diniy ma'lumotlarni olayotganligimizni albatta qarashimiz vojibligiga dalolat qiladi bu gaplar. Chunki Ibn Sirin bu gapni gapirishdan oldin aytadilarki, sahobalar davrida ummat sof edi. Keyin fitnalar boshlangandan keyin biz din haqida gapirayotgan odamga qaraydigan bo'ldik. San'atni tekshiradigan bo'ldik. Kim bu odam? Kim bu? Qayerda o'qigan? Kimdan ma'lumot olgan? Kimdan ko'rishgan? Bu diniy ma'lumotni gapirishlikka haqqi bormi, yo'qmi? Mana bu taftish islom ummatining ilmiy asoslariga suyangan taftish hisoblanadi. Imom Muslim sahih to'plamlarini yozishlikda san'atni keltirishlikka dalil sifatida shu hikoyalarni keltirganlar, shu hodisalarni. Endi san'atga qaraymiz deganlar. Ibn Sirindek zot san'at dindan deb turibdi. San'at nima? Suyanib gapiriladigan o'sha isnod. Bir odam aytayotgan gapini ustozidan, ustozining ustozidan shu Rasulullohgacha bo'lgan oraliqdagi odamlarni aniq bilib aytish kerak. Masalan, biz Buxoriygacha bo'lgan ishonchli san'atni, ishonchli silsilani ijozati bilan gapiradigan bo'lsak, bu Buxoriydan u yog'i ishonchlik. To Nabiy alayhissalotu vasallamgacha borgan san'at aniq. Demak, mana shu qoida islom ummatining bugungi kunda kimdan din o'rganishligi uchun asos bo'lishi kerak. Kimdan din o'rganyapsiz? Kim sizga din haqida ma'lumot beryapti? Kim sizni diniy mavzularda qitiq paringizga tegyapti? Albatta qarash kerak. Bugun Abdurahim Shoshi degan bir hezalak nusqa nomni qo'yib olgan odamlardan din olayotganlar islom asoslariga amal qilmayotgan odamlar. Burxon Topchi Mopchi deb nom qo'yib olgan troll profillarning diniy ma'lumot tarqatayotganlari aniq din dushmanlarining ishi. Islomning asoslari
İbn Sirin sana dindendir degen gapiga karşı iş bular. Yana bittesi çıkıptı Faruk Maruk. Bular hammasi bitti adamlar. Bitti teşkilat bular. Bularının kimliği malummaz. Kimliği malum bulmagan adamlardan din alış hiyanat hisoblanadi. O'zi aslı ular xoinlar. Ularning musulmon ekanligi de aniq ma'lumot yok. Çünkü bular programma orqasida o'tirgan odamlar. Ularni orqasida o'tirib, bularni ertalabdan kechgacha 24 soat onlayn o'tirib, musulmonlarning ichidagi ig'vo fitnalarini kesib olib, montaj qilib musulmonlarni aldayotganiga qarasangiz, musulmon jamoat masligini farosat bilan tushunsangiz bo'ladi. Kim bular? Din ma'nosida nima olasiz bulardan? Oyat aytayapti-ku, ha? Oyat aytadi sizga, sizni aldash uchun. Sizga Beethoven'ın sanatasını çab vermeydi. Kızıkmayız sünge, siz dinge kızıkasız. Dinli ilk malumatlarını organ mahçısız. Elbette buna kapaytlarda sizin dini faktörünüzden faydalanır. Uşan için uşa kopal kılıp etken de haramdan bolgan adamlar ular. Çünkü kimliği malummaz, zatı tayinmez adamlar. Sandığını koya vurayım. Mesela Abdurrahim Şaşi'nin kimliği tayinmez. Hiç kim bilmeydi. Malum mas. Uşa alanıma Faruk. Faruk al Faruk mı degeni çıktı. Uyan uşa şaşilerini kemindesi. Bitten arsana hemen tarikat yaptı. Bitten arsana. Bir kıl üslupta. Burhanudun ne degeni var. Uyan şu. Kim bular? Zanim adamlar. Haramdan payda bugün adamlar. Yani halal yoldan payda bugün adamlar mas. Bulardan kana kılıp din alışınız mümkün. Qanaqa qilib shularga ishonib e'tiqod iymon asosidagi ma'lumotlarni bulardan so'rashingiz mumkin? Qanaqasiga? Buni tushuna olishlik uchun sog'lom aql kifoya o'z aslida. Biz sog'lom aql kifoya qilsa-da matn bilan javob beryapmiz. Aytayotgan gap Abror Muxtor Aliyning gapi emas. Ibn Sirinning gapi. Imom Muslim keltirgan dalil bor. Bu İmam Müslim sahih toplamını yazışlıkta nima uchun sanatlarını keltiryapman? Çünkü sanat dinden degen İbn Sirin deb keltirganlar. İbn Sirin bu gapni nimaga aytganlar? Sahabalar davrida hamma ishonchli edi. Fitna davrida keyin gapirayotgan odamga qarashga majbur bo'ldik. Sanadiga qarashga majbur bo'ldik. Çünkü odamlar o'zlarining shaxsiy g'oyalarini, siyosiy qarashlarini olg'a surishlik uchun dindan foydalanishni boshlashdi. Şunun için ahli sünne gapırsa aldık, ahli sünne bulmasa olmadık deyirler. Hazır kandayı kılıp karaysız. Bu, ben haramdan bulgen deyken de koşturma içi de gapırıyıp ben. Yani nesabi manasını tanımayayım yüzler. İçtimai tarmakta nesabi yok adamlar. Kimliği normalim. Zanim yani. Kattan payda bulup kalgen deyken savalge hiç kim cevap vermeydi. Abdurrahim Şaşi, kattan payda bulup kalgen saval mene. Bilmeysiz. Haramdan bulgan adamlar. Haramdan bulgan profiller. Ha, gapingiz qattiq, undamında deydi. Şu gapimi kesib olib hali işletişedi. Bunu işletişlerin tarafdori ben. Çünkü ularning haramdan bulgan profil ekanlarini isbotlab ilmi asosda ortaga qo'yayotganlardan ekanimiz uchun bizga qarshi bo'lishyapti. Boshqaga qarshi emas bular. Çünkü bularning asıl basharasi ochishlik ilmiy asosda bizning chekimizga tushyapti. Alhamdulillahi robbil alamin. Mahmud Abdulmo'min kimligi ma'lum u. Xo'p, kimligi ma'lum buni. Lekin kimda o'qigan? Nima o'qigan? San'at masalasida bunga hadisdan gapirishlikka ijozati bormi? Ba'zi odamlar shuni gapirgan ekan, savol bergan ekan, atrofidagilarni aldab qopal qo'yatganda loh qilyapti atrofdagilarni. Abu Bakrning sanadi bormidi, Bilolning sanadi bormidi deb. Sahobalar haqida o'zini taqqos qilishligi to'g'ri emas. To'g'ri, sahobalar da u sanad bormidi, yo'qmidi degan gap qo'yish to'g'ri emas, lekin Ibn Sirinning aytgan gapiga qarasangiz, sahobalar ishonchli bo'lgan. Ulardan din olinadi. Faqat Abu Hanifa aytadilarki, sahobalarda masalan Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu bilen sahaba manasıdır. Halid ibn Velid radiyallahu anhu'nun farkları var. İkkaları sahaba, ikkaları ümmet içindeki yıldız zatlardan, lekin ilmi manadaki suhbetlerde Abdullah ibn Mas'ud'nun gapları tarazı basadı.
Xolid ibn Validning gaplari bilan ro'para kelib qolsa, Abdulloh ibn Mas'udning gapi quvvatli bo'ladi. Chunki u kishi har doim Nabiy alayhi salatu vasallamni lozim tutganlar. U kishining ilmiy salohiyatlari kuchliroq hisoblanadi. Mana bu ma'noda, demak, tanlash huquqi mujtahidlarda bo'lgan. Lekin bu Mahmud Abdulmo'minni din ma'nosida aytayotgan gaplarini shu ijozati bormi? Bugungi kunda o'sha san'at ma'nosida Buxoriydan gapirishga ijozati bormi? Sizchi deysiz mumkin. Men agar Buxoriydan san'at ma'nosida dalil keltiradigan bo'lsam, meni ijozatim bor. Hazrat rahimahullohga aloqador bo'lgan hazratning ustozlari, ustozlarining ustozlari, ustozlarining ustozlari Navaviyga borib taqaladi. Imom Muslimdan ham ijozatimiz bor, Imom Buxoriydan ham ijozatimiz bor. Hadis aytadigan bo'lsak, ilmiy asosda va Buxoriydan bo'lgan sanadimiz Ibn Hajar Asqaloniyga boradi. Ya'ni Ibn Hajar Asqaloniydan Buxoriyga yetib boradi. Ya'ni Buxoriyning sanadida Ibn Hajar Asqaloniyning oltin sanad silsilasiga aloqamiz bor bizda. Ya'ni bu ma'noda bizning ijozatimiz bor. Bu faxr ma'nosida emas. Hadis aytarkanmiz, hadisning ma'nolarini shaxsiy tushunchamiz bilan emas, ilmiy sanadga asoslanib gapiramiz. Demak, din haqida gapiradigan bo'lsangiz, din haqida ma'lumot oladigan bo'lsangiz, Mahmud Abdulmo'min yaramaydi. Toyinki u ilmiy asosda o'zining tazkiyasini keltirmagunga qadar, sanadini oshkor qilmagunga qadar, kimdan qay darajada ilm olgan, kim bunga shu ilmlardan gapirishlikka ijozat bergan, buni aytmagunga qadar Ahli sunna va jamoaning ulamolari bil ittifoq aytadiki, bundan hadis gap olib bo'lmaydi. Abdulloh Zufar kim u? Kimda o'qigan? Oyatni aytib, ma'no aytayotganda Abdulloh Zufari tafsirini qilyapti. Qo'shtirnoq ichida. Ahli sunna kelishganmi shu tafsirga? Avval bir misolni keltirdim, Abdulhodiy degan bir boladan so'rashgan. Imomlarimizdan jihod haqida so'rasak, ruxsat bermayapti bizga. Imomlarimiz hozir u jihod ma'nosi yo'q, deyapti. Shunga nima deysiz desa, men sizlarga oyatdan javob beraman, deyapti. Ijtimoiy ongni qanday shakllantirishayotganiga e'tibor qaratyapsizmi? Imomlar haqida ular ruxsat yo'q deb shaxsiy fikrini gapirgandik, talqin qilishayapti va javob berayotgan Abdulhodiy, men sizlarga Qur'ondan javob beraman, deyapti. Tavba surasining 44-45 oyatlari o'sha payg'ambardan ham izn so'rab o'tirmaysan jihodga. Jihodga chiqishda payg'ambardan ham izn so'rab o'tirmaysan, deyapti. Payg'ambardan ki izn so'rab o'tirmaysanmi? Imomlardan nima qilasan, ruxsat so'rab kelaver, deyapti. Mana bu joyda ikkita katta xiyonat bor. U bilib qilyaptimi, bilmay qilyaptimi, uni hisobini Allohga topshiramiz. Lekin ilmiy ma'noda xiyonat bor. Birinchi xiyonat, Tavba surasidagi 44-45 jihodga chiqishlikka izn so'ramagan. Jihoddan qolishlikka izn so'rashgan. Qolishlikka izn so'ragan oyatni chiqishga izn so'ragan odamlarga misol qilib keltiryapti. Bu xato. Xato bu. Ikkinchisi, Tavba surasidagi 44-45 oyat Nur surasining 62 oyatida musulmonlarning umumiy manfaati uchun amrin jami'in jamoa ishi uchun zarur bo'lgan ishlarda sizdan izn so'rasin degan Alloh taolo. Payg'ambardan izn so'rashlik haqida oyat bu. Tavbada sizdan izn so'rab o'tirmaydi. Nurda sizdan izn so'raydi, deyapti. Ikkala oyat bir-biriga ma'no jihatidan qarama-qarshi kelib qoldimi? Ulamolar bunday vaziyatlarda oyatlarni o'rganib chiqadi. Birinchi oyat Tavba surasidagi 44-45 oyat Nur surasi bilan nasx bo'lgan, amaldan qoldirilgan. Abdulhodiyning kimligini bilmaymiz misol uchun. Ilmiy ma'noda kimga ergashgan, tafsir aytishlikda kimdan ijozati bor? Bilmaymizmi? Bilmaysiz. Oyatni bilmagan odam buni gapiga qarab turib, imomlar shaxsiy gap gapirar ekan, Abdulhodiy menga oyatdan gapiryapti deydimi? Deydi. Lekin ilmiy derin chuqurlikka kirsangiz, amaldan qolgan oyat bilan odamlarni aldayapti. Amaldan qolgan u oyatga amal qilinmaydi. Tilovati
boqiy, lekin amal Nur surasidagi 62-ga izn so'radi. Mana shu narsalar islom ummatidagi din ma'nosidagi ilmga muhtojlikni ko'rsatadi. Ilm ma'nosida Mahmud Abdulmo'minga o'xshaganlarning dindan gapirishga shar'iy ma'noda haqqi yo'q. Shar'iy ma'noda haqqi yo'q. Umumiy ma'noda, ya'ni katta jamoaning ishiga aloqador bo'lgan mavzularda mutlaqo haqqi yo'q. Bu din meniki, faqat mandan ishlasan degani yo'q. Bu gapdan buni chiqarishga urinayotganlar shu saviyadagi odamlar. U gapni gapirayotganim yo'q. Men dinning o'ta nozik ekanligi Ibn Sirin salaf ulamolardan hisoblanadi. Bu kishi unzuru amman ta'khuduna dinakum deyaptilar. Ya'ni dininglarni kimdan olayotganinglarga nazar solinglar, tekshiringlar deyaptilar. O'sha yerdagi dindan murod san'at, yuqorida san'atni din deganlar, bu yerda istiora qilganlar. San'at dindan, din hisoblanadi. Dinni kimdan olayotganinglarga qaranglar deganlar. Demak, endi siz va biz uchun musulmonlar haligi savollar, falonchini eshitsak bo'ladimi, pistonchini eshitsak bo'ladimi degan gaplarda mana shu qoida bo'lishi kerak. Aytayotgan, gapirayotgan odamning diniy ma'noda shaxsiyati kim? Kimda o'qigan? Aytayotgan gaplarida hadismi, oyat gapiryaptimi, tafsir gapiryaptimi, buning naqadar ijozati bor? Bularni albatta ko'rishimiz kerak, bilishimiz kerak. Hozir bitta yana Abdulhodiy degani chiqibdi. Abu Xoliddan boshqacha sen Abdulhodiy. O'sha bilan bizni gaplarimizni kesib olib, uni bizga o'zlaricha asl domla bu deb ko'rsatishyapti. Shu Abdulloh Zufarni bir ko'rinishi, kimligini men bilmaymiz uni. Ummatning aksariyati tanimaydi. Bir joyda o'qiyapti. Alloh taolo jihodni farz qilgan Qur'onda mana shu oyat bor. Kutiba alaykumul jihad deyapti. Kutiba alaykumul jihad degan oyat yo'q. Qur'oni Karimda bunday oyat yo'q. Odamlarga shunaqada o'qiyapti. To'g'ri, oyatlarda ba'zan inson yoddan gapirayotganda xato qilib ketishi mumkin, lekin ma'no aytayotganda xiyonat qilishyapti. Tafsirni o'qimagani, ma'noni bilmaganligi uchun mansux oyatlar bilan odamlarni boshini aylantirishyapti. Abdulloh Buxoriyga, Abdulloh Zufarga kim shubha qilsa deyapti. O'sha Abdulhodiy degani. Kim bularga shubha qilsa, mana bu oyatga tushib qoladi deb Baqara surasidagi va in kuntum fi raybin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mithlihi oyatini dalil qilyapti. Agar bandamizga nozil qilgan narsamizga shubha bilan qaraydigan bo'lsanglar, unda sizlar ham bitta sura keltiringlar degan oyat. Vahiy oyatga shubha shubha qilgan mushriklarni misolini bu Abdulloh Zufarga shubha bilan qaraganlarga dalil keltiryapti. Men bunaqangi qo'shtirno ichidagi mujtahidni 7 uxlab tushimda ham ko'rmasam kerak. Bunaqa odamlar yer yuzida paydo bo'lishligini tasavvur ham qilib bo'lmaydi. Qattan ishlab chiqishyapti bularni? Noma'lum, bilmaysiz. Bularning maqsadi tamomila ummat ichida ummatning zarariga olib borishlik. Misol tariqasida aytib ketayotganim, ko'pchilikka fikriga, zehniga yaxshi o'rnashish uchun bu Buxoroda chiqqan bu daraxtni atrofida tavof qilib, har turli noshar'iy ishlarni qilgan rolikka munosabat bildirgan edim men. Munosabatni ichkaridan turib bildiryapmiz. O'zbekistondamiz, bu yerdagi ijtimoiy ahvolni bilamiz, holatni yaxshi tushunamiz. O'shani tut daraxtini o'tdan yo'qotvorsa, u davlat himoyasiga olingan tarixiy obida sifatida saqlanadigan narsa u. Davlatning ro'yxatida turadigan narsa. Din ulamolari uni aytyapti, yo'qotish kerak, bundoq qilish kerak, bundoq qilish kerak, lekin u ro'yxatdagi narsa. Shuni hech yo'q odamlarni shuni shirk amal qilmasin deb atrofini o'rab qo'yib, o'shatga bir narsani yozib qo'yishib, bu noshar'iy ish deyishligi ulamolarning qo'lidan kelgan ishlari shu. Shuni gapirsam, buni masxara qilishib, uni tarafdorlari rolik chiqaribdi. U Abdulhodiy nima deyapti? Alloh uchun jihod qiladiganlar kechasi borib shuni yoqib olsin deyapti. O'zi qattaligi ma'lum emas. Bir musulmon bu yerdagi hissiyotga berilgan birodarimiz borib yoqib olsa,
davlat odamlari uni ushlasa, o'sha uchun uni qamashadi. Oilasini parokanda qilishadi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam 13 yil Makkada turgan paytlarida butlarni sindirmaganlar. 13 yil odamlarning qalbiga o'rnatgan butini sindirganlar, keyin odamlar o'zlarini butlarini tashlashgan. Biz shunga suyanib, voy, sekin-sekin odamlarga tushuntiraylik. Hozir hech yo'q birinchi manhala yaqinlashtirmanglar ularga. Oddiy tut ekanligini tushuntiringlar. Odamlar o'zi yo'qotsin uni. Deb kelyapmiz. Noma'lum bir Abdulhadi ularning qo'shtirno ichidagi mujtahidi. Abdulloh Zufarni Allohning Qur'onda nozil qilgan oyati deb o'ylaydigan mujtahid mutlaq qo'shtirno ichidagi buttagi birodarlarimizni vasvas qilyapti. Shayton qila olmaydigan vasvasni qilyapti. Kechqurun borib yoqib yubor deyapti. O'shani qani yoqib yuborsa masala hal bo'ladimi? Bunda o'ylangda, yoqib yuborsa masala hal bo'ladi. Uni muqaddas deb bilayotgan ba'zi hali e'tiqod iymonni tushunmagan odamlar uni tillodan yasab qo'yadi. Biz odamlarning qalbidagi butni sindirishimiz kerak. Shunda odamlar o'zining yog'och butlarini o'zlari sindirishadi. Mana bu hikmatga, mana bu ilmiy asosga ularning raddiyalarini ko'ryapsiz. Demak, mana shu gap kimdan din olishimiz kerak degan savolga ilmiy asosda javob. Bunga kim raddiya beraman yoki shu gaplaringizga e'tirozim bor desa, men tayyorman, ochiqmiz. Yuzimiz turibdi, qayerda o'turibmiz mana. Har doim madaniy suhbatga tayyormiz, gaplashamiz. Nima qilishimiz kerak? Shu masalalarda qanday yechim qilishimiz kerak? Kelinglar, o'tiramiz, gaplashaylik. Aqidadanmi, e'tiqoddanmi? Tafsirmi, hadismi? Gaplashaylik. Bu aytayotgan gapimizni xato deydigan odamlardan ilmiy matn talab qilamiz. Bormi shu gaplar? Bunga nima deb raddiya beradi? Bizga emas, Ibn Sinoga qanday raddiya beradi? Kimligi noma'lum bo'lgan odamga ergashib dinini riskga qo'yayotgan birodarlar, ko'zingizni oching. Ko'zingizni oching. Ulamolarning yana bir qarashlari bor. Har bir zamonning, har bir makonning o'zini ulamosi bo'ladi. O'sha makonning o'zini ulamolari o'sha makonga tegishli fatvolarga haqli. Kim imomga haqli desa, mahallani imomi haqli bo'ladi. Alloma kelsa ham mahallaga, mahallani imomi masjidda namozga o'tishga haqli bo'ladi. O'zi aytsa-ki, ahli ilmga o'tingsiz, o'ting desa, u haqqi bor, lekin mahallani imomi haqli namozga. Chunki o'sha mahallaga imom u. Shuning uchun birodarlar, din masalasida biz qo'ldan kelgancha ehtiyot choralarimizni ko'rishimiz kerak. Ana qilan uchirmay turaveringmi, yo'lavursin. Bularning kimligini ko'rib turganimiz ham yaxshi. Xo'p. Shuhrat Kamalov degan birodarimiz, sizga savol, payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallam butni islom g'olib kelgandan keyin sindirgan. Nima hozir O'zbekistonda islom dini amal qilayotgan yo'qmi? Ayting, nega qattiq turib shu shirklarga kurashmaysizlar, domla, deyapti. Bu ta'na bu. Ya'ni kim aytdi bizni shirkka qarshi qattiq turib kurashmayapti deb? Har bir suhbatimizda shirkning zulm ekanligini, tavhidning asos ekanligini gapiryapmiz. Shirkka qarshi kurash yog'ochni yoqish bilan bo'lmaydi. Yog'ochni yoqib yuborib shirkka qarshi kurashyapman deganlar islom ummatiga zarar berayotgan odamlar. Ular xolis samimiy bo'lishi mumkin. Qalblaridagi iymonlariga shu asosda amal qilsam ajr olaman degan tushunchalari bo'lishi mumkin. Lekin islomda zarar o'lchanadi. Zarar o'lchanadi. Bir zararni ketkazishlikda uning o'rniga boshqa zarar kelish ehtimoli bo'lsa zararga tegmay turiladi. Qabristondagi qabr toshlariga shariat ruxsat bermaydi. Shuni eshitib olib, kitobdan o'qib olib, yosh yigitlarimiz qabristonlarga kirib, odamlarning qabrlarini sindirishgan bir paytlar. 100 ta odam qamalgan shuning orqasidan. Oddiy statiya bilan kirgan 10-15 yil umrini xarob qilgan shu bilan. U
qabrlarni toshini sindirib ketish bilan qabristondagi toshlarga barham berilgani yo'q. Qaytanga yana o'sha tosh egalari endi uni marmardan qilib tiklab qo'yishdi. Uslub bunday bo'lmaydi. Islom ummatiga 27 yil mobaynida biz hali islomni to'la to'kis tushuntirib ulgurmasimizdan radikal qarashlarga, keskin harakatlarga biroz o'ylanib kirishish kerak. Chunki shariatning o'zini qonun qoidalari bor. Tadrijiy masalalar bor. Ba'zi masalalarni birdan hal qilib bo'lmaydi. Qur'oni Karim bizga buni o'rgatadi. Alloh subhanahu va taolo yer va osmonlarni 6 kunda yaratdi deydi. Nima uchun Alloh taolo yer va osmonlar borliqlarini 6 kunda yaratdi? Nima uchun? Desa bunga tafsir ulamolarimiz aytadiki, aslida bu qaysi kunligini bilmaymiz, lekin Alloh taolo kun desa fayakun o'zi, bo'l desa bo'laveradi. Nima uchun 6 kunni aytayapti desa, bizga ta'annini o'rgatyapti Alloh taolo. Istidrojiy masalalarga asta-sekinlik bilan shoshilmasdan puxta, mustahkam yondashishlikni o'rgatyapti. Alloh subhanahu va taolo 6 kunda yaratdim deyapti. Biz bir masalani barpo qilishimizda albatta o'ylab 7 o'lchab bir kesishimiz kerak. Shunga dalil bu. Vahiyning ilk kunlarida aroq, mast qiluvchi ichimliklar harom qilinmagan. Chunki odamlar mast qiluvchi ichimliklarga mukkasdan ketgan. Hamza ibn Abdul Muttalib radhiyallohu anhu Uhud jangida mast holda bo'lganlar degan rivoyatlar bor. Nimaga deb savol berishyapti ba'zilar? Chunki mast qiluvchi ichimliklarning keskin harom qilinishligi Moida surasining o'sha xamir haqidagi oyatlari Uhud jangidan keyin nozil bo'lgan. Ungacha sahobalar ichida ichib yurganlar bo'lgan. Ali radhiyallohu anhu ikkita tuyani eshiklarini oldiga bog'lab kirib chiqsalar, tuyaning o'rkachilari kesilgan. Xullas tuyani dabdarasi chiqib yotibdi. Qidirib borsalar Hamza ibn Abdul Muttalib kayf holatda tuyalarni suv yorganlar. Shunda payg'ambar alayhisolatu vasallamga shikoyat qilganlar Hazrati Ali. Olib kelganlar payg'ambar alayhisolam kelib Hamzaga nasihat qilganlar. Nimaga bunaqa qildingiz desa, sanlar hammang meni bobolarimni quli bo'lgansanlar deb mas holatda har xil gapni gapirganlar. Bu gaplarni sahobalarga ta'na sifatida gapirishga hargiz hech kimning haqqi yo'q. Hosho. Unday emas. Sahobalarni bu voqea hodisalari mas qiluvchi ichimlik harom qilmasdan oldin sodir bo'lgan. Alloh taolo mas qiluvchi ichimlikni birinchi kunni o'zidayoq harom desa bo'larmidi? Bo'lardi. Nima uchun demadi? Chunki ilohiy ta'limot tajrij asosiga qo'yilgan, inson tabiatiga yo'naltirilgan. Ya'ni bu yerdagi birodarimiz savol berayotganidek, o'sha odamlarning nazdida muqaddas tushuncha hosil bo'lib qolgan tut daraxtini yoqib yuborishlik bilan muammo hal bo'lmaydi. Biz o'sha tut daraxtining oddiy tut ekanligini, bunga sig'inishlik shirk ekanligini tushuntirish uchun obyekt sifatida turishi ma'qul aslida. Keyin odamlar o'zi oddiy ma'noda uni tarixiy bir yog'och ekan deydi yoki o'zlari olib o'tin qilib yoqib yuborishadi. Hozir o'sha Abdul Hadiyga o'xshagan yoki siz birodarimiz Shuhrat Kamalov sizni tushunchangizdagi odam kelsa, ummatga zarar berasiz. Bo'p turgan ishlarni teskarisiga aks ta'sir berib yuborishligiga xizmat qilib qo'yishingiz mumkin. O'shaning uchun ulamolar o'sha masalalarga qanday yondashayotganligiga yordam berish kerak, ko'makchi bo'lish kerak. O'sha joyiga bordingizmi, hech ko'rdingizmi? Men shaxsan o'zim borib imomlar bilan gaplashganman. Avval ancha oldin borgan paytimda hamma yo dabdalaydi. O'sha tug'maydigan xotinlar o'shanga yelkasi qorni tegib aylanish kerak edi ularning tushunchasida. Xuddi hajdagi manosiklarni Naqshbandi ziyoratgohida qilib qo'yishgan edi o'sha paytlari. Qabrni tavof qiladi, tutni tavof qiladi, keyin xuddi Ka'bada zamzam ichgani singari narroqda buloq bor, buloqdan suv ichadi, oxiri keyin qurbonlik qiladi, qo'y so'yadi. Naqshbandi shunaqa qilib qo'yishgandi. Hozir shu narsalar yo'q. Asta-asta tadrijiy, sekin-sekin odamlarning ongiga, fikriga yetkazish oqibatida ancha narsalar isloh bo'ldi. Inshaalloh bu ham isloh bo'ladi. Nimaga bu
islohot uchun qilinayotgan harakatlarni sabotaj qilishyapti. Nimaga? Chunki bundan ular manfaatdor emas. Ular shunaqa masalalardan tezroq muammo chiqishini, ummat ko'proq zarar ko'rishini xohlayotgan odamlar. Shuhrat Kamolov tushundingiz deb o'ylayman. Ya'ni siz xohlagan uslubda harakat qilganda ulamolar siz bo'lardi. Ulamo bo'lmasa-da. Ulamolarning, ahli ilmlarning harakatlari to'g'ri tanqidga uchraydigan jihati bordir, xatosi bordir, lekin u hech kim harakat qilmayapti degani emas. Ya'ni yakka shaxslarning mas'uliyatsizligi bilan butun boshli jamiyatga ayb to'nkashlikka hech kimning haqqi yo'q.